Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida yashovchi ota uy joy yuzasidan oila a'zolari bilan janjallashib, turmush o'rtog'i va farzandlarini uydan haydab chiqarish bilan tahdid qilayotganligi va farzandini shafqatsizlarcha urib, do'pposlayotganligi aks etgan video tarqalib, keng jamoatchilikning muhokamalariga, e'tirozlariga sabab bo'ldi. Oilaviy nizoga aynan nima sabab bo'lgan edi? Ota farzandini nega kaltakladi? Bolaning ahvoli qanday? Mushtumzo'r otaga qanday chora ko'rildi? Muxbirimiz Selyor Go'rog'uliyev ushbu achinarli holat sodir bo'lgan manzilda bo'lib, jurnalistik surishtiruv olib bordi. 17 yoshli o'smirga zug'um o'tkazib, uni do'pposlayotgan erkak aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarni keltirib chiqardi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra esa, erkak oilaviy muammolarini ko'cha-kuyda shu yo'sinda hal etishga odatlanib qolgan. Aslida muammo o'smir yoshdagi o'g'li emas, balki turmush o'rtog'i bilan kelib chiqqan oilaviy mojaro bilan bog'liq ekan. Sayramning 20 yillik totuv turmushi ro'zg'ori qo'shxotinlik tufayli parokanda bo'ldi. Bo'y yetgan qiz va 17 yoshli o'g'lini ham o'ylab o'tirmasdan yosh xotinga uylangan er biror bir mas'uliyatni bo'yniga olishni istamadi. Shu tufayli har kuni janjal chiqarar, sayramga zug'um o'tkazib, uy joyini tashlab ketishga majbur qilardi. Yo'q dedi, men dedi, u hayot tanlaganman dedi. Meni dedi, bir kecham dedi, 100 kunga tatyapti dedi. Nima deyman keyin? Mahallada rosa tortishuvlar bo'ldi. Mahalla yarashtiraylik dedi. Xabulla dedi, bu yo'ling yaxshi yo'lmas dedi. Uyga kirgizib urdi. Urgandan keyin yelkam sindi. Yelkam sindi, lekin 2 kun yotdim. O'zi og'riyotgandirda deb. Keyin turay desam turolmayman. Bir muddat oldin er oilasi bag'riga qaytishga qaror qilganini bildirdi. Ota aylanib qozig'ini topgandir deb o'ylagan ayol afsuski adashgan edi. Er birgalikdagi nikohi payti orttirilgan ko'chmas mulkni notarial sotish uchungina uning oldiga qaytgandi. Mayli, bolalarim uchun qaytib kepti deb innamadim. Men ishonchimga kirib mashinani oldi sotdi. Bir yillik notars qilaman deb oldi sotib notars qilgan ekan. Men o'g'limni alyumin pulga ham chiqargandim. Alyumin pulga biz yashayapmiz deb alyumin puldan ham voz kechdim. Kirib kelganiga xursand bo'ldim. Bolalarim uchun, bolalarim taqdiri, qizim taqdirini o'yladim. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda Sayramning eri o'z farzandiga kuch ishlatayotganini ko'rish mumkin. Videoda farzand ota bilan ketishga qarshilik ko'rsatadi. Ota esa bundan jazavaga tushadi. Ko'pchilik o'ylaganidek bu o'rinda ota turmush o'rtog'i bilan farzand talashmayotgan edi, balki bolaning ishlab onasiga moddiy yordam berishiga qarshilik qilayotgandi. Menga muhtoj bo'ladi bu ayol, keyin bo'ysinadi, keyin innamay qoladi. Men uylanganimda o'zi uchun zimmasiga qo'yadi, deyap. Meni ishlasin, faqat meni ishlasin. Sen 20 yil yotib dedi, yeding dedi. Endi sen ishlab dedi. Video ijtimoiy tarmoqda tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Xo'sh, qo'shxotin er zug'umkor otaga nisbatan qanday chora ko'rildi? Mazkur savolga Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti axborot xizmati boshlig'i Muzifa Sultonova javob berdi. 1981-yilda tug'ilgan fuqaroga huquqbuzarlik holatini sodir etganligi uchun O'rta Chirchiq tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudi tomonidan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi berilgan. Shuningdek, uning harakatlari cheklash maqsadida profilaktika inspektorlari tomonidan jabrlangan bolaning onasiga ham himoya orderi rasmiylashtirilib berildi. Bugun ayrim aliment to'lovidan bosh tortgan otalarni majburiy ijro byurosi xodimlari uyidagi ko'rpa to'shaklar orasidan, tomdan, og'ilxonadan va hatto quduqdan topib olayapti. Umuman farzandi ta'minotidan qochganlar osmonga chiqsa oyog'idan, yerga kirsa qulog'idan tortib bo'lsa ham topiladi. Ochig'i mas'uliyatsiz erkaklar kun sayin bahsli mavzuga aylanib boryapti. Ota o'z o'g'lini kaltaklagani aks etgan video ham ana shu voqealar fonida tarmoqqa sizdirilgan. Elyor Go'rog'liyev, Bobur Yo'ldoshev, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.